Salondaki birinci kan numarası. Zapaskaya radno ya? Radno ya. Gap yok hakikaten. Yomuz zor saklanıyor maşına. Bu manımca yotkamıza gelir. Hayır, hayır, hayır. Bu masa münakat turuşu güdeyim kıyın. Salon güdeyim zor tırttı da. Merhamet akılar. Etamız. Merhamet. 1980 yılda işlep çıkardırken maşına da koruyulakçı. Merhamet. Evet. Harap. Hop. 80 yılı. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sardor Bekov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. 6-fevral sanamiz 2022-yil. Qarshi mashina bozoridan yomg'irli havoda. Ko'rib turibsizmi, mashina o'zi qarshida juda ham kuchli yomg'ir. Qo'ldan kelgancha Jigulilar qatorlaridan ruxsat berganlarni 01, 06, 07, 03 hammasini narxlarini ko'rib o'tamiz. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, o'zingizga kerakli mashinani topasiz degan umiddaman. Qo'ldan kelgancha tushirib qo'ydik. Maksimal darajada like tugmasini bosib qo'llab turinglar. Tekin narsa, like bosib qiynash emas. Like deb bosinglar. Kommentariyada o'z fikrlaringiz, xato, kamchiliklar bo'yicha bexijolat yozishlaringiz mumkin. Xullas, boshladik. Qarshidan ajoyib videorolik. Boshladik. Assalomu alaykum. Sog' savdo internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Milokstor 800 rubldan sotyapti. Saminov semirtiradigan 800 rubldan sotyapti. Oziradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik. Hozirgacha Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zim oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlar ham juda kashisli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizni nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevoz zakaz bersangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Boshlaymiz. Jigulilar qatoridan 6-fevral 2022-yil sanasi bilan Qarshi mashina bozori Jigulilar qatoridamiz. Qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlarni shu tomonga qarab yurib, egasi ruxsat berganlarni narxlarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Arzimas mehnatimizni qo'llab, likelar bilan bosib, qo'llab turasiz degan umiddaman. Ko'plar kanalga obuna bo'lmayapti. Ekranda o'ng tomondagi qizil notifikatsiya tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Biz esa boshladik. 1990-06 avtomobili birgalikda ko'ramiz mashinani. Egasidan ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Xarajatlar qanday ekan? Motormi, hadvoymi, ishlar bormi? Kuzov ozgina ishi bor. Metan bormi? Nechtalik? 65 talik. Metan. Kuzov ozgina ishi bor, motor, hadvoylar o'tib kelaylar. Salon qismi. Chexol, poldik hammasi bo'lgan. Marhamat, 06 ishqibozlari ham ko'ringlar. Bu hamyon bor, endi eskiroq. Zapaskasi joyida mana. 65 talik metan. Bu qarzi otur. 15 to'ray qo'ygan. Bu suyagi qanaqa? Butunmi mashinaning endi aka? Strashni udar unaqalari? Yo'q, orqa oldilari udar bo'lmaydi. Oldorqasi butun tekshirib istasak ko'rsatib yursin. Ha, bemalol. Serdik mashinangda aka? Eski shahar, qarshi o'zini mashinasi. Qizil masjid. Kirishtirib ayting, sotadigan qilib aka buni. 13 million so'm beraman. 13 million so'm bo'lsa berasiz. Qanchaga chiqib bordi bermadingiz? 11 million so'ra. 11 millionga bermay bozor chiqasiz-a? Telefon raqam bering aka. 99. 417 0135. Xaridorlar bo'lsa ko'ringlar do'stlar, aloqaga chiqasizlar. Shu sotmaganini ustiga qo'shib savdosini qilaveringlar-da. Bozor o'zbekistonga charchamang. Kimdan ekan aka bu mashina? Ko'rsataveradim aka YouTube'ga. Yil nechi ekan? Yili 91. 1991, marhamat ko'ringlar-chi. 06. Egasidan qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni olamiz. Xo'p, aka. Xo'p. Yoqilg'i benzinmi, aka? Benzin 85 mingdan bir kurib yurmagan. Bir kuribga yaqinlashmadi, endi yaqinlashyapti probegi. Benzinda yuribsiz. Marhamat, e'tibor qilasizlar. Ishqibozlar, shu mashinaning ishqibozlari ham ko'pda endi. 85 ming kilometr probeg, marhamat. Sizlarga chexol, polik, rezin salondagi hamma ishi bo'lgan ekan. Salondagi birinchi qan nimasi? Zapaskaya radno ya? Radno ya. Gap yo'q aka. Yomuz
zo'r saqlangan mashina. Bu menimcha yotgan bo'lsa kerak, haydalmay. Bo'lmasa bunaqa turishi juda ham qiyin. Salon juda ham zo'r turibdi-da. Xo'p. Marhamat akalar, Jiguli'nin jinnisi. İn 91 85 ming yurgan aka. Qayerdagi mashina endi hozir endi? Kasbdan. Kasb tumanining mashinasi. Sizdan endi. Ko'rsatingizlar. Jentrada. Magnita, magnita mana ham bor-a? Xo'p, bo'ladi. Kraskalar. Radnoy aka. Radnoy. Hamma detallari o'zida buni. Ustasi bilan kelib, bemalol tekshirib. Sigaret yoqadigan hamma kinoskasi ishlaydi. Bo'ladi. Narxini kelishtirib ayting. 35 ham kelsin. 35 kami bor. Qanchandir ko'rib aka o'z tomonidan ishqibozlari bo'lsa so'ragandir bari, bermagan narx bo'ldimi? 31 ga berdim. 31 ga sotmadingiz. Qo'shsa bir ikkisim gaplashamiz. Variant ajdaniya? Yo'q. Naqdiga faqat. Dokumentlar muammosiz. Telefon raqamingiz aka? 90 88 lik. 317 2201 bozorimiz bo'lsa aka, charchamang, sog' bo'lasiz. Xullas akalar, nomerlarni oldik, savdosini qilasizlar. Ajoyib sostenadagi 06 Ravnoy deyilmoqda. Marhamat. Ko'rishinglar mumkin. Davom etaveramiz. Bu mashinaning egasi kim ekan? Salom alaykum aka. Reklama ko'rsatib beradimi aka, YouTube ga qo'yib yuborsang. Mashina. Qo'yaramiz endi. Yillik chekan 85. 1980 markasi nima to'lig'imini? 01 06 03. 03 so'raganlar uchun marhamat. 03 ishqibozlari. Xo'p, propan gazi bor ekan, do'stlar, marhamat, ko'rib turibsiz, propan gazi bor. Bu yerda nima deyilyapti? Ma'lumotlari yozilgan. Marhamat, yon tomonidan ko'rinishi mashinani. 03 ishqibozlari. O'tiring, o'tiring. Salonni ko'rsatib qo'yaylik buni. Ichki holatlari yaxshi. Yoqilg'i tapan ekan, ha? Tapan gazi bor. Ko'ringlar do'stlar, egasidan ma'lumotlarni olamiz hozir. Bunda kraskalar qanday endi? Almashib, strashni udar shunaqalar bormi aka mashinani? Qaysi bo'lganda? Polni sepilgan detal hammasi detallar o'zida-ya. Almashib bunaqa joylari yo'q. Suyagi butun. Qayerdagi mashina aka? Qovchin, Tohir Zuhra. Ko'ngil qancha aka sotish ko'ngil buni? 12 deyapman, 12. 12 million so'm kami bor. Qanchandir ko'rib bitmagan narxi. Bo'ldimi? Qanchaga? Xo'p, bo'ladi. 11 lar atrofida ketadi endi. Telefon raqamingiz? 91. 91lik. 955. 955. 3869. 3869. Variant ajdana qilib beramizmi aka, bu naqdmi yo? Naqd. Faqat naqdiga. Mayli aka, bozoringiz bersin, charchamang. Xo'p, bu mashinani ko'raylik-chi. Xo'p. Egasi kim ekan aka bu mashinani? Sizdan ekanmi aka mashina? Ko'rsatsa bo'ladimi YouTube'ga aka? YouTube'ga ko'rsatsa bo'ladi. Qatta mas. Qancha so'rayapmiz? Qancha chiqyapti aka? 35. 35 savdo bo'lyapti-ya? Yo'q, ay so'rayapmiz. Telefon nomeringizni bersangizki, ko'rsatib qo'yaydik. Barakasini bersin aka, charchamang. Xo'p. Xo'p. Qanday ekan bu mashina akalar? 07 kimdan ekan? 07dan so'raylikchi. Kimdan ekan akalar mashina? Gazi nima? Benzinmi, gazmi? Propan gazi bor ekan. Yil necha ekan endi buni? 99. Yetti ishqibozlari. Savdo bo'lyapti endi bu. Yomon odam yo'q. Savdosi bo'lyapti, ichkarida xo'p, savdosini buzmaymiz bularni. Akalar savdosini qilsin. 07 so'raganlar ko'p edi lekin. Xo'p, bu qatordan o'tib
0 yetki sobalikçi bitti endi. Qo'ldan kelgancha. 0 oldimi? Ha, 1975-yilda ishlab chiqarilgan 06 ni ko'ringlarchi, 03, 06 qilingan variantdan deyilmoqda. Marhamat. Balon qanotlari yo'qilgan nimada? Propan bo'ldi o'chatmang. Propan gazi bor. Motor xadovoylar qanday aka? Xadovoy charchagan. Xadovoy remontini qilishga, motorlar qanday? Motori yaxshi. Harakatlari yo'q. Yomg'ir yoqqan, suvni ko'ringlar. Xo'p, orqa tomondan ko'rinishlari. Narxini ayiq qancha so'rayapmiz aka buni? 10 deyapman so'raysiz. 10 milliondan kami bor. Kraska qanday endi bunda? Kraska. Shuyagi butun o'zi mashinami? Shuyagi butun. Oldi orqasi. Butun, unda asab yemagan mashina. Xo'p. Qayerdagi mashina? Bu shu qarshimki shaharda o'zining mashinasi. 10 milliondan so'rab kami bor-da. Qanchandir ko'rib bermagan narxingiz bo'ldimi aka? Endi 8 ga bermadim. 8 millionga bermay chiqyapsiz. Xo'sh, sabr qilsin, ketamiz. Telefon raqam bering aka. 97 222 8865. 8865 bozorida bo'lsak, davom etamiz. Marhamat, 1980-yilda ishlab chiqarilgan mashinani ko'ringlarchi. Marhamat. Harom. Xo'p. 80 yili. Motor xadovoy. Hamma narsasi naqadu. Yoqilg'i. Yoqilg'isi propan bilan benzin ham bor. Propan, benzin любойga ketaveradi. Kraska endi bunda? Polla kraska aslida. Polni sepilgan, detallar qanday? Detallar toza o'ziniki. Detallar o'zining polni sepilgan. Juda ham toza mashina. Chiniq turibdi mashina. 2021 desa ham bo'ladi. 2021. Magnetofon bormi endi? Magnetofon. Qarang, qancha kustinda? Magnetofon chiqmagan deb so'rayman. Magnetofon kalonka naqadu. O'ting mashina ko'rib ko'rdim. Qo'l bo'ladi. Salom aytdim. Holatlari marhamat, ko'rishinglar mumkin. Magnetofonlari bilan birga turibdi. Orqa tomondan ko'rinishi. Narxini kelishtirib aytinglar endi. Narxini aka 32 deyapmiz. 32 so'rayapsiz. Qaysi savdosi bor hozirroq? Kelishtirib beramiz. Qayerdan kelgan mashina? Shahr sabzni mashinasi. Shahr sabzni mashinasi. Bermagansiz bo'ldi u narxga. O'zingiz tomonidan. 28 ga berilmagan aka bozorda. 28 so'radi, bermadingiz. Variant ajdan yo'q. Variant ham ajdan yo'q, faqat shtir. Shtir naqdiga sanaganingizni sotamiz. Dokumentlar muammosimi endi? Muammosiz dokumentlar. Telefon raqamingiz. 561-2017-91. 91. Bozorlarga charchamanglar akalar. Ekranda nomerlar bo'ladi. Xullas, qiziqqanlar ko'raverasizlar, ekranda nomerlar bo'ladi. Xo'p. Sardor, Sardorbek o'zi qidiring chiqadi. Sardorbek o'zi qidiring chiqadi. Kimdan ekan mashina akalar? Zalar. Ko'rsa beradi baki. Yil nechi ekan buni? 93. 93-06. 1993 akalar, marhamat ko'ringlarchi. Egasi ruxsat berganlarni ko'rsatib kelmoqdamiz. Xo'p. Benzinmi aka mashina? Yo, propan bor ekan. Propan gazi bor. Motor, xadovoy ishlari bormi aka? Hozirroq ishchasi bor. Motordan, xadovoydan. Motordan. Hozirroq yog' yopdi. Hozirroq yog' yopdi. Shuni bir remontini ko'rish kerak-ya. Ha. Bu xadovoylar yaxshi. Tomondan o'tib bo'lmaydi menimcha. Bir ko'rsatib qo'yish tomondan. Kraska qanday aka mashinada? Dokument muammosimi endi? Polni sepilgan, detallar qanday bo'lgan? Strashni o'dar suyaklari butun mashinani o'zi? Umuman sirmagan mashina. Ustasiga ko'rsatib, bexijolat kelib. Qayerda kelgan mashina? Shaharda o'zining mashinasi. Kelishtirib ayting aka, sotadigan qilib mashinani. 17 millionga keldi, bermadingiz. 17 millionga sotmadingiz, ha? Telefon raqam bering aka. 90. 443. 443. 17.99. 17.99. Bozorda bersin aka. Mayli. Xo'p, ko'ringlar, marhamat. Bermaganingiz ustiga bir kishini qo'shib, savdolarini qilib yuborasizlar. Buni egasi kim ekan endi? Xo'yosa bo'ladimi aka? Yil necha ekan? 74. 74, buni markaz 0 11. 0 11. Marhamat. Bunda yoqilg'i nima bo'lyapti aka endi? Propan gazi bor. Motoridan. Qancha so'raydi?
demek istiyorum. Motor hadi öyle kan ya? Motor hadi öyle kan ya? Fakat kapot üstü bulan, onun tarafı kirli. Kraske bulan, o gence herhalde. O gence herhalde neyse, kapot üstü, kirli, kraskası bak. O gence herhalde. Merhamet. Sudan. Sudan, Sudan çıkarı vardı ya, kaya ne ki? Kapan gazı var. Hoş bulduk. Ne kadar tutuyor? Narka ki? Narka mı? 22 milyon mu? 22 milyon sen kâma var. Hancandır koru bir maga narka buldum ha ki? 18 gibi bir maga. 18 gibi satma. Kaç sekiz ede bir kini mi? Variant aldır o bir maga. Kaç 18 gibi ya? 18 saat. Narka nasıl kiti ede? Telefonu rakam veriyor ki? 637 637 57 59 bozorimiz besnaki charchaning yili 98 buni to'liq markasini aytib o'ting oshnani 310 3110 yuzlik temir balon metan metan xarajatlar qanday motordan hadoyi endi suv bosyapti o'tolmaymiz deb qara motor qilingan motor remont bo'lgan motor qilingan mashin minusga tayyormi tayyor turibdi oladi minadi Bagaj toqilmagan, araba toqilmagan. Radmay mashina. Yotgan mashina ekanda, qayerdagi mashina endi? Shahar o'zimizga. Qarshi shahar o'zimizdan. Narxini ayting, kelishtirib aka. 25 so'raymiz, kelishtirib beraman. 25 million so'm kami bor. Savdo qilaveramiz. Ustiga keladi, ko'radi, ma'qul kelsa savdoni qiladi. Qanchandir ko'rib bermagan narxingiz bo'ldimi? Bozor qilishyapti. Kelishamiz. Kelishamiz. Telefon raqamingiz? 91 950 952 02 12. Bozorni bersang charchamang.